3-may Jahon matbuot erkinligi kuni. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi ta'sis etgan ushbu sanani 1993-yildan beri so'z erkinligini qadrlaydigan, haqqoniylik va adolat asosiy quroliga aylangan butun dunyo jurnalistlari keng nishonlashadi. 22-24 aprel kunlari Niderlandiyaning Gaga shahrida sana munosabati bilan juda katta jurnalistlarning Butunjahon forumi o'tkazilishi kerak edi. O'zbekistonda ham har yil 3-mayda eng mahoratli, jasoratli, qalami va tili o'tkir jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari Oltin qalam mukofoti bilan taqdirlanar edi. Ammo bu yilgi pandemiya bularning barchasini yo'qqa chiqardi. Ammo bu biz uchun eng muhim bo'lgan sanalardan birini nishonlamaslikka sabab bo'la olmaydi. Zamonaviy jurnalistika ancha o'zgargan. Axborot olish ham, uni tarqatish ham osonlashgan. Uning usullari, vositalari ko'p. Blogerlar ham odamlarga axborotni tezkor va haqqoniy yetkazishda jurnalistlar bilan yonma-yon bir safda bormoqda. Respublikamizda telekanallar, internet saytlar ko'paydi. Matbuot ancha erkinlashdi. Jurnalistlar avvallari umuman ko'tarib bo'lmaydigan mavzularni yorita boshlashdi. Hozir jurnalistlar qo'rqmasdan hatto yuqori darajali hukumat xodimlarini ham tanqid qilishyapti. Jurnalistning asosiy vazifasi ham aslida shu-ku, axborotni haqqoniy va obyektiv yoritish, odamlarga yetkazish. Uzoq yillar turgan bloklar olib tashlandi. Qator ommaviy axborot vositalari registratsiya qilindi. Akkreditatsiya jarayoni oydinlashdi. TV kanallarda jonli efir va siyosiy muhokamalar uchun yo'l ochildi. Ayrim jurnalistlar nozik masalalarni yorita olmoqda, xususan korrupsiya va majburiy mehnat, deydi Kavile xonim. O'zbekistonda matbuot erkinligi bobida shu kungacha qancha yutuqqa erishilgan bo'lsa, bu albatta birinchi navbatda axborot vositalari va ularga ishlaydiganlarning mehnati mahsuli. Jurnalist har qanday vaziyatda ham adolat tarozisi, vijdon amri, kasbiga sadoqati va umuman jamiyat va insonlar oldidagi majburiyatlarni esdan chiqarmasligi kerak. O'z navbatda u yashayotgan davlat ham buning uchun sharoit yaratib berishi, so'z erkinligini kafolatlashi zarur. Erkin matbuotning asosiy tamoyillarini hukumatlarga bot-bot eslatib turish, matbuotning qanchalik erkinligini baholash, ommaviy axborot vositalari xodimlarini turli ta'ziqlardan himoya qilish, o'z vazifasini bajarish vaqtida bevaqt o'lgan jurnalistlarni xotirlash maqsadida 3-may Jahonda erkin matbuot kuni sifatida nishonlanadi. 3-may Xalqaro matbuot erkinligi kuni o'zi jurnalistlarning yoki axborot vositalarining emas, butun insoniyatning bayrami. Chunki informatsiya bu qudrat, ma'lumot bu hayot-mamot masalasi. Ayniqsa koronavirus pandemiyasi davrida bunga har kuni guvohmiz. Informatsiya agar ommaga o'z vaqtida erkin tarzda yetib bormasa, bu insonlar hayotiga bilvosita va bevosita ta'sir qiladi, tahdid soladi. Amerika ovozida azaliy shior bor. Xushxabarmi, shum xabarmi, biz sizga haqiqatni aytamiz. Lekin haqiqatni o'z vaqtida aniqlash, uni o'z vaqtida ishonchli, sifatli tarzda sizga yetkazish mashaqqatli jarayon. Butun dunyo bo'ylab jurnalistlar har kuni mana shunday sinov bilan yuzma-yuz. Mana shu kurashda hamkasblarimizga sabr-qanoat, shijoat tilab qolamiz. Sog' bo'ling deymiz. Dunyoning qay burchagiga bormay odamlar jurnalistlardan noliydi, mediaga ishonmaymiz deydi. Lekin insoniyat bugun nimaniki bilsa, nimagaki ishonsa, borliq va dunyo haqida qanday tasavvurga ega bo'lsa, bu axborot vositalari mehnati mahsuli. Ko'plar buni tan oladi ham, albatta bunday e'tirofdan jurnalistlar hamisha minnatdor. Bugun zamonaviy dunyoda axborot tarqatishdan osoni bo'lmay qoldi. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilgan axborotlar orasidan ishonchlisi, to'g'risini ajratib olish, mana bunisi murakkab ish. Dezinformatsiya xavfli qurol, u insonlarni chalg'itadi. Ayniqsa pandemiya sharoitida jamiyat to'g'ri, haqqoniy, tekshirilgan axborotga qanchalik muhtojligi yaqqol ko'rinib qoldi. Tahlillarga ko'ra, jahonda 112 millionta ijtimoiy tarmoqda 64 tilda COVID-19 pandemiyasi bilan bog'liq postlar joylashtirilgan. Bruno Kessler fondi ularni analiz qilib, tarqatilgan xabarlarning 40% ishonchsiz manbalardan olinganini aniqladi. Observatoriya jamg'armasi esa 178 millionta tweetning 42% botlar tomonidan tarqatilgani va ularning 40% ishonchsizligini ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilarining 3dan biri koronavirus bilan bog'liq fake yoki chalg'ituvchi axborotlar olganligini ma'lum qilishgan. NewsGuard Yevropa va Shimoliy Amerikada yolg'on ma'lumot tarqatgan 191 ta veb-saytni aniqlagan. Koronavirus pandemiyasi boshqa bir pandemiyani, ya'ni dezinformatsiya pandemiyasini yuzaga keltirdi. Bu salomatlikni asrashga oid turli zararli maslahatlardan tortib, aql bovar qilmas nazariy fitnalar pandemiyasidir. Ommaviy axborot vositalari bunday sharoitda jamiyatni tekshirilgan, ilmiy, faktlar va tahlilga asoslangan axborot bilan ta'minlash kerak.
COVID-19 pandemiyasi dunyoni vahima va beqarorlik holatiga keltirib qo'ydi. Bunday vaziyatda axborotni erkin tarqatish muhim. Bu krizisga qarshi turishimiz uchun kerak. Birinchi navbatda biz axborot yashash uchun qanchalik ahamiyatli ekanligini tushunib yetik. U har bir insonga kasallikni yengishda va to'g'ri turmush tarzini o'rganishda vosita bo'lib xizmat qilmoqda. Shu bois bizning tashkilotimiz BMT bilan birga insonlar hayotini xavf ostiga qo'yayotgan infodemiya, mishmishlar va dezinformatsiyaga qarshi kurashmoqda. UNESCO bosh direktori murojaatida matbuot erkinligi turli cheklovlarga uchrayotganligi haqida ham gapirgan. Jurnalistlarni diskreditatsiya qilish holatlari kamaymayotganligini bildirgan. Shuningdek, iqtisodiy inqiroz matbuotning moliyaviy ahvolini og'irlashtirishi, ularning aksariyati raqamli formatga o'tgan bo'lsa-da, reklamadan keladigan daromadlari keskin kamayib ketishini ta'kidlagan. Bunday sharoitda gazetalar yopilishi, jurnalistlar ishsiz qolishi, jamiyat esa erkin fikr, chuqur tahlildan ayrilishi mumkin. Hozir hammamiz sinovli kunlarni boshimizdan o'tkazyapmiz. Jurnalistlar uchun ham juda qiyin davr. Ko'p davlatlarda karantin tartibi joriy qilingan. Butun dunyodagi jurnalistlar, shu jumladan erkin jurnalistlar COVID-19 pandemiyasi sharoitida ko'plab muammolarga duch kelmoqda. Avvalambor rasmiylarning tushunmovchiligi, ish sharoitlarining yomonlashuvi, shuningdek daromad va ish yo'qotishlar. Shu sababli bugun jurnalistlarning daxlsizligini ta'minlab, ularning xavfsizligini qo'llab-quvvatlash zarur. Butun dunyodagi, ayniqsa O'zbekistondagi jurnalistlar axborot bilan ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlarda jismoniy va ma'naviy xavfsizlikka ega bo'lishiga ishonaman. However, there are still some obstacles that we face as journalists. Biz jurnalistlar ba'zida qiyinchiliklarga duch kelamiz. Axborot erkinligini tartibga solish yetarli darajada emas. Ba'zi hollarda shaffoflik yo'q. Ba'zida jurnalistlarga nisbatan do'q-po'pisa qo'llaniladi. Lekin boshqa davlatlarga nisbatan Karib orollarida jurnalistika himoyalangan. Fursatdan foydalanib, dunyodagi, ayniqsa O'zbekistondagi barcha jurnalistlarni Jahon matbuot erkinligi kuni bilan tabriklayman. Журналистика в целом столкнулась с огромным вызовом по всему миру из-за коронавируса. Umuman olganda, matbuot va jurnalistika butun dunyoda koronavirus tufayli qiyinchiliklarga duch keldi. Ko'pchilik biznes modellarini o'zgartirishga kirishdi. Bizdagi ko'plab media kanallar o'zlarining materiallaridan foydalanish uchun pullik xizmatlarni yo'lga qo'ydi. Koronavirus raqamlashtirishni jadallashtirib, bosma nashrlarni yo'q qilmoqda. Ko'p jurnal va gazetalar yopildi. Faqat keksalar o'qiydigan ba'zi jurnallar hozirgi kungacha chop etilmoqda. Chunki u yoshdagi odamlar raqamli texnologiyalarni tushunmaydi. Я поздравляю журналистов. Butun dunyo, ayniqsa O'zbekiston jurnalistlarini Xalqaro matbuot erkinligi kuni bilan muborakbod etaman. Barchaga nafaqat qiyin vaqtda, balki milliy va xalqaro miqyosda doimo birdamlik va kasbiy uyushmalarga birlashishni tilayman.